Opa, bu videoga Ozoda Nursaidovani fikrlari qanday bo'lar ekan? Albatta. Albatta, albatta, albatta. Men bugun videoni qo'yaman, bahoni xalq beradi. Chunki mana shu musofirda yurgan barcha o'zbek akokalarimiz qo'llab yuboradi degan umiddaman. Ekran qarshisiga yaqinroq kelib olib, iloji bo'lsa yopishib olishlaringizni iltimos qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men Jamshid Ismatov, kanalimizga xush kelibsiz deb bugungi video loyihamizni boshlaymiz. Aziz do'stlar, biz sizlarga hozir qo'yib beradigan video loyihani ko'rib, o'z fikrlaringizni albatta qoldirishlaringizni va mana shu opamizni qo'llab-quvvatlashliklaringizni so'rab qolaman. Chunki Ozoda Nursaidovaga juda ham yoshligidan havas qilib, hozirda jonli ijroda mana shu Ozoda Nursaidovani qo'shig'ini aytar ekan, har bir menimcha musofir yurtda yurgan akokalarimizga yoqadi degan umiddaman. Videoni oxirigacha ko'ring va albatta o'zingizni xulosangizni video davomida bildirib qolishlaringizni so'rab qolaman. Sizlar bilan men Jamshid Ismatov, keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, musofirda mehnat qilib yurgan yurtdoshlarimiz, sizlar uchun men hozir Ozoda Nursaidovani qo'shig'idan kuylab bermoqchiman. O'z fikringizni bildirishingizni xohlayman. Hammalarga oldindan kattakon rahmat, sog' bo'linglar. Odamlar bor tilin tiyolmas, o'z yo'lida to'g'ri yurolmas. Odamlar bor tilin tiyolmas, o'z yo'lida to'g'ri yurolmas. Hasad odat undan kecholmas, yo'lda bermas bo'lsa ko'rolmas. Hasad odat undan kecholmas, yo'lda bermas bo'lsa ko'rolmas. Hasad dunyosin hasad go'ylar, bilindilar aytgan so'zlar, ming niqobinchdan yuzlar, faqat aybing ko'rar ko'zlar. Harom deydi davlating ortsa, kular yo'qlik oyoqdan tossa. Harom deydi davlating ortsa, kular yo'qlik oyoqdan tossa. Alam qilar omading chopsa, yo'qda bermas bo'lsa ko'rolmas. Alam qilar omading chopsa, yo'qda bermas bo'lsa ko'rolmas. Hasad dunyosin hasad go'ylar, bilindilar aytgan so'zlar, ming niqobinchdan yuzlar, faqat aybing ko'rar ko'zlar. Hatto qarzga bermaydi yordam, bo'lmas tilka shirin so'z hamdam. Hatto qarzga bermaydi yordam, bo'lmas tilka shirin so'z hamdam. Mana shunday yaralgan odam, yo'qda bermas bo'lsa ko'rolmas. Mana shunday yaralgan odam, yo'qda bermas bo'lsa ko'rolmas. Hasad dunyosin hasad go'ylar, bilindilar aytgan so'zlar, ming niqobinchdan yuzlar, faqat aybing ko'rar ko'zlar.